Bugungi kunda ayrim haydovchilar tomonidan harakatlanish davomida yo'l qo'yilayotgan xatolar sababli sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari haqida ommaviy axborot vositalarida bot-bot takrorlansa-da, afsuski, aksariyat haydovchilar bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmayapti. Buning oqibatida esa ko'p hollarda ayanchli yakun topyapti. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yuz bergan yo'l transport hodisasi inson o'limi bilan yakunlandi. Elyor Ahmedov tafsilotlar bilan. Avtomobil bizni ko'zlagan manzilimizga eltkuvchi, uzog'imizni yaqin qilguvchi vositadir. Ko'zlangan manzilga sog'-omon yetib olish uchun esa belgilab qo'yilgan yo'l harakati qoidalariga so'zsiz amal qilish shart. Qoidalarga beparvolikning oqibatini esa o'zingiz ko'ring. Dastlabki ma'lumotga ko'ra, Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tongi soat 4 lar atrofida sodir etilgan ushbu ayanchli avtohalokat 2002-yilda tug'ilgan fuqaroning harakat vaqtida yuqori tezlikda harakatlanib, boshqaruvni yo'qotishi natijasida yuz bergan. Ma'lum bo'lishicha, transport vositasining yo'l o'rtasidagi beton ustunga kelib urilishi natijasida haydovchining yonida bo'lgan yo'lovchi turli darajada tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Haydovchi esa shifoxonada ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay halok bo'lgan. So'nggi vaqtlarda viloyat hududida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari tahliliga qaraydigan bo'lsak, aksariyat hollarda haydovchilar tajribasizligi natijasida mana shunday ko'ngilsiz holatlar yuz bermoqda. Ayniqsa o'sha tajribasiz haydovchilar tomonidan tungi vaqtda transport vositasini boshqarishi natijasida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari sodir bo'layotganligi sababli hurmatli ota-onalarga bir murojaat qilib qolgan bo'lardim. Farzandingizga transport vositasini boshqarishni topshirishdan avval yoki unga ruxsat etishdan avval uni transport vositasini boshqarish qobiliyatiga e'tibor berishingizni, tajribasiga alohida e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz. Bemaqsad tungi vaqtda farzandingizni transport vositasini boshqarishiga yo'l qo'ymang. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini unutmang. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dastur uchun Farg'onadan.